Boshqa sovg'a olib keldim sizga, tanka. Hamma bu yoqqa sovg'a bilan eshikni ochmasdan turib ayron qani deyishlarichi. Har safar mandan ayron so'raydilar, borib. Sizga sovg'a. Mangami? Yaxshi ko'radigan narsangizni olib keldim, tanka. Albatta. Qani, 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 qani. Tan-tananan, tanananan, tanananan, tan. Yo, oling, oling, oling. Rahmat, rahmat. Anaqalari bilan, muzlari bilan. Tanka, ayronni mana shu yerda yasatib berish arzonroqqa tushardi lekin bor. Bu o'sha aytganim, o'sha ayron men yaxshi Mana bitta ko'rgan. pista alohida mana. Voy! Joninglar sog' bo'lsin. Yo'q Toshkentda bu ayron, nimagadir yo'q akalar, kattakon rahmat. Akmalxon aka reklamaga o'zingiz. Joningiz sog' bo'lsin. Yo'q, borganimda ham, har gal borganimda ham Ha, ichib albatta. reklama qilaman. Albatta. Man Toshkentgacha zakaz qilib, Abdulazizdan joninglar sog' bo'lsin. Rahmat. Men olib kelmaganimda kirgizmasdilar, Telegramda yozibdilar. Oldindan aytdim, kirgizmayman desang, ayronsiz endi. Ha. Rahmat kattakon.